Bolalar, ona haqida to'rtta gap tuzib kelinglar degandim. Yozdinglarmi? Xo'sh, eshitmayapman. Ha, yozdik. Barakalla. Raju, sen nega yozmading? Sendan so'rayapman, yozdingmi? Bu yoqqa kel. Bu nimasi? Hech nima yozilmagan-ku. Nima darsda uxlab o'tirasanmi? Gapir, hech nima demaysanmi? Javob bermasang, xipchim bilan urib tilga kirgizaman. Qo'lingni chos. Gapir. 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 Gapir dedim. Gapir. Gapir dedim. Ustoz, uni urmang. Uni haqida qanday yozadi axir? Onasi yo'q-ku. Вино души тақдим етади. Адоват қурбони. Бош ролларда Анил Капур, Мадхури Дикшит, Аруна Ирани, Лакшмикант Берде, Акаш Хурана, Аджитеш, Анупам Хер. Tasvirchi Baba Azmi. Ssenariy muallifi Gandev Agnihotri. Bastakorlar Anand Melind. Prodyuserlar Indra Kumar, Ashok Takeriya. Rejissyor Indra Kumar. Алло? Дехлидан қоңроқ. Дехлидан? Бір дақиқа. Сохиб Дехлидан қоңроқ қилишяпти. Алло? Прем? Та, мен Премман. Шривастовман. Ким Шривастов? Рамом ака. Лабе олим. Дадам ким билан гаплашяпти? Дехлидан кимландир гаплашяпти. Дехлидан? Дехли жуда узоқ-ку? Ҳозирги кунда Дехли тугул осмонга учганлар билан ҳам бемалол гаплашиш мумкин. Булутлардан ҳам юқорими? Ҳа, шундай. Ташвишланма, ишинг ҳал бўлади. Юр, Раҷу оғлим. Birga ovqatlanamiz. Alo, telefon stansiyasi? Men Xudoning uyiga qo'ng'iroq qilmoqchiman. Kimga? Kimga deding? Xudoga qo'ng'iroq qilmoqchiman. Oying bilan gaplashmoqchiman. Oying Xudoning yonidami? Ha, men dunyoga kelishim bilan u osmonga uchib ketgan. Unga radio qo'ng'iroq qilyapti deb aytinglar. Bir daqiqa. Nita, qandaydir bola Xudoga qo'ng'iroq qilib bering deyapti. Onasi bilan gaplashmoqchi. U bilan gaplash, bechora xursand bo'ladi. Qo'ysin-chi. Gaplasha qol, men uchun iltimos. Bir daqiqa gaplashsang kamayib qolmaysan-ku. Mayli, ulay qol. Mana bolaki, oying bilan gaplash. Alo. Oyi, oyi. Oyi, men Rajuman. Sizni Rajuingiz. Bilaman, Raju. Nahotki o'z o'g'limni tanimasam. Meni tanidingizmi, oyi? Oyi, yaxshi yuribsizmi? Menmi? Hammasi juda ham yaxshi. Oyi, sizni juda ham sog'indim. Xudodan ruxsat so'rab yonimga keling, oyi. Iltimos, yonimga keling, oyi. Kela olmayman, o'g'lim. Shu yerda qolishim kerak. Nega kela olmaysiz? Meni yaxshi ko'rmaysizmi, oyijon?
yaxshi ko'raman, bolajonim. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Unda nega kela olmaysiz? Mendan xafamisiz, oyijon? Jahlingizni chiqarmaslikka va'da beraman. Oyi, aqlli bola bo'laman. Lekin aji o'g'lim. Ishoning, oyijon, yo'q demang. Sizni juda ham ko'rgim kelyapti. Siz bilan gaplashib, bag'ringizda uxlab qolgim kelyapti. Oyijon, iltimos qilaman. Yig'lama o'g'lim, yig'lama. Meni jasur o'g'limsan-ku. Yig'lama, iltimos qilaman. Quloq soling, oyi. Ertaga tug'ilgan kunim. Agar kelmasangiz, suv ham ichmayman, ovqat ham yemayman, ochdan o'laman. Keling, oyijon. Yo'q, yo'q, raji, unday dema, iltimos. Unda tug'ilgan kunimga kelaman deb menga va'da bering. Kelasizmi, oyi? Boraman, o'g'lim. Faqat unutmang, kelmaguningizcha tortni kesmayman. Xo'pmi? Oyi, tug'ilgan kuningga albatta keladi, o'g'lim. Albatta keladi. Kutaman, oyi. Dada, oyim kelarkan, dadajon. Hozirgina u bilan telefonda gaplashdim. Tug'ilgan kuningga albatta boraman dedi. Oying albatta keladi, o'g'lim. Tug'ilgan kuningga oying albatta keladi. Raju, tortni tezroq kesa qol. Tort yegimiz kelyapti. Oyim kelganidan keyin kesamiz. Oyim kelganidan keyin u dunyodan hech kim qaytib kela olmaydi. Oyim keladi. Uni o'zi aytdi. Toysi bilan gaplashganmish. Gapiga qara, balki moyingning arvohidir. Oyim arvoh desang o'ldirma seni. Chiroq ochdi-yu. Nega chiroq ochdi? Raju. Dadam meni yana aldadi. Bugun ham oyimni olib kelmadi. U meni aldadi. Lakshmi? Keldi. Yaxshi. Hola, bular oyim. Juda ham yaxshi. Thank you.
Boylik bizniki, davlat bizniki. Biznikidir butun olam. Ha, biznikidir butun olam. Boylik bizniki, davlat bizniki. Oh, chaqol, sen ham men ko'rayotganlarimni ko'ryapsanmi? Ha, tutaram, ko'ryapman. Ismim tutaram emas, dudaram eslab qol. Dorilaringizni ichishni aslo unutmang, xo'p? Singiljonim, o'zimning singiljonim. Sen xonadonimizni tark etganingdan keyin hayotim o'z fayzini yo'qotdi. Aka, boshingizga falokat yog'ilgandek dod solib yig'ladi. Falokat emas, baxtsizlik. Farqi nima? Kuyov endi sizlarni tashlab ketmaymiz. Ha? Qo'ying, yig'lamang, duduram. Uyimizda istaganingizcha yashashingiz mumkin. Rahmat. Lakshmi, ularni ichkariga olib kir. Soliq inspeksiyasida ishlarim bor. Kuyovimiz qanchalar oliy janob, oliy himmat. Ko'ngli ochiq inson kuyovimiz ko'rinishidan sodda golga o'xshaydi-yu, singiljon, yer mulkni, koshonani, boshqa boyliklarni o'z nomingga o'tkazib bo'ldingmi? Tashvishlanmang, aka. Bir necha kundan keyin hammasi bizga o'tadi. Singiljon, singiljon ado bo'ldik. Bizni xonavayron qilishdi. Bu vasiyatnomani ko'rganmiding? Nima yozilgan ekan? Bu vasiyatnoma emas, boshqa tushgan baxtsizlik. Beva Prem babuning boyliklarini qo'lga kiritish uchun singlimni unga turmushga bergandim. Oqibatda esa quruq qo'l bilan qolib ketdim. Prem babudan foyda yo'q ekan. Rahmatli rafiqasining vasiyatiga ko'ra u vasiy ekan xolos. Bu falokat-ku. Falokat emas, katta fojia. Mug'ambir xotin vasiyatnomada meros rajuning to'yigacha. Falokat. Rafiqasining ruxsatisiz rajuning o'zi istagan taqdirda ham hech kimga berilmaydi deb yozib qo'yibdi. Mana, ko'ring, yozib qo'yibdi. Nima qilay endi? Yozilgan-ku bu axir. Singlingiz kutayotgan farzandni taqdiri nima bo'ladi? Haqqini olish kerak. Shunday emasmi? Albatta olish kerak-da. Bo'lajak farzandim o'z haqqini albatta oladi. Qarab turing, akajon. Rajuni shunday ahvolga soliki, ko'zini ochishi bilan oyi deydi. Oyi deb uxlaydi. Oyi so'zi uni tilidan tushmay yashaydi. O'layotganida ham oyi deb o'ladi. Hosil qanaqa bo'ldi, boshqaruvchi? 16 sentlar, xonim. Yaxshi, qolgan hosilni ham yig'ib olishsin. Xo'p bo'ladi, xonim. Boshqaruvchini ma'lumoti qanaqa bilasanmi? Ma'lumoti oliy, ingliz tilida ham gaplasha oladi. Unda nega bizga bosh egib ta'zim qiladi? Chunki ziyoli insonlar boshqalarni hurmat qilishadi-da. Yo'q, o'g'lim, chunki bizni pulimiz juda ham ko'p. Otang bu pullarni dalada mehnat qilib topgan. Lekin oyi, o'qimishli odamlar. Yo'q, o'g'lim. Yur, senga tushuntiraman. Yur. Ha, sohib. Qara, o'g'lim, ular dadang qarshisida hurmat bilan bosh egib turishibdi. Qora kamzildagi kishi advokat, yonidagi mahalliy boshqarma vakili. Ular oliy ma'lumotli, o'qimishli odamlar, faqat davlat xizmatchisi bo'lishi mumkin. Men xizmatchi bo'lmayman, oyi, xo'jayin bo'laman. Unda dalada mehnat qilishing zarur. Chunki haqiqiy boylik kitobda emas, yerdadir, o'g'lim. Dalada ishlayman. Barakalla, o'g'lim. Shunday ekan, buni nima qilasan? Ber, tashlab yuboray. Faqat buni emas. Ko'ryapsizmi, taxtada ona so'zini yozganman. Istasangiz yirtib tashlayman. Qara, o'g'lim. Bu yerimizni bir bo'lagi. Bu yerda ko'pdan beri hech nima unmaydi. Bu yerda nafaqat bug'doy, o'tam o'smaydi. Qurib yotgan yerni o'z mehnating bilan gulshanga aylantirishingga to'g'ri keladi, bolajonim. Nimalar deyapsiz? Yosh bola bunday ishni uddala olmaydi-ku? Bu yerda tajribali dehqonlar ham hech nima undirisha olmagan. Bu bola qanday hosil olishi mumkin? Yura qol. Jo.
Oye! Oyijon! Oye! Nima qilyapsan? Pastga tushir, qo'yib yubor. Oye, xursandmisiz? Qarang, yam-yashil dala. Oldin bu joy qurib yotgan taqir yer edi. Agar siz aytsangiz, cho'lni ham obod qilaman. O'g'il onasini iltimosini rad etish mumkinmi? Voy. Tosh solganmi nima balo? Voy ey. Voy voy voy. Kuchingiz qolmadimi? Jamadonlarga qaraganda Ramesh bir umrga jo'nab ketyapti, chog'im. Men senga aytsam, haliga bilasanmi nima? Bando, xotining bilan uyda gaplashsang bo'lmaydimi, ha? Jamadonlarni joylashtirdingmi? Sizningcha nima qilyapman? Qo'rslik qilma. Qo'rslik qilmayapman. Yaxshi. Hozir yana tekshirib ko'raman. Yaxshilab qara, hech nima esdan chiqmasin. Hammasi joydami? Salom singiljon. Ketdik, Ramesh, kech qolyapmiz. Xo'p, oya. Yaxshi boringlar. Ayt og'a. Sizlarni sog'inamiz. Siz ham bizni unutib yubormang. Xayr. Oya. Nima balo, yesini yeganmi? Iblisni ko'rgandek chinqirib yubordi, tinchlaymi? Iblis bo'lganingizda chaqirmasdi. Yarim yalang'och erkakni ko'rib qo'rqib ketdi, xolos. Tushunyapsizmi? Nima? Sizni kelsa yo'q. Nega yo'limizda to'siyapsan? Hoziroq yo'ldan qoch. Kech qolyapmiz. Men faqat yo'lingizni to'sdim. Siz esa yerlarimizni bosib olib, unga qonunga zid ravishda egalik qilyapsiz, Lakshmi Devi. Qaysi yerlarni aytyapsan? U yerlar bizniki bo'lgan, bizniki bo'lib qoladi. Yolg'on gapiryapsiz. U yerlar ota-bobolarimizdan qolgan. Agar yerni yaxshilikcha qaytarmasangiz, uni qaytarishni boshqa ilojini topaman. Yaramas. Popsa qilyapsanmi? Istaganingni qilaver. Sendagi ko'ppaklar bilan gaplashishni ham istamayman. Tushundingmi? Qani ketdik. Poyezd jo'naydigan vaqt bo'ldi. Radiodan xabar yo'q. Oye! Oye! Oye, qayerda yuribsan? Ramesh uchun bodomli xolva buyurtirgandim. Shuni kutib kech qoldim. Umring ziyoda bo'lsin. Bo'la qol Ramesh, chiq. Poyezd ketdi. Xayr. Shoshma. Onamni hokib o'yna olmaysanmi? Yaxshi, yetib bo'l. Chiq, poyezdda qolib ketma. Ha, aka, bo'ldi, yaxshi qoling. Voy, Ramesh. Ramesh, xolvani berishni unutibman-ku. Uni har kun sut bilan yegin, miyanga quvvat beradi. Menga qara, bu oxirgi o'qish keling. Yaxshi o'qing-a. Oyim shifokor bo'lishingni orzu qiladi. Uni orzusini amalga oshirishing shart. Tushundingmi, Ramesh? Xo'p, bo'ladi aka. Yaxshi qoling. Oxyol, yetib borishingdan bizga xabar qil. Bu nimasi? Oddiy ish. Hoziroq qog'ozga imzo cheking, yoqsa meni qo'rqitishga urinyapsanmi? Men yaramas bo'lsam, siz kimsiz? Qanchalar pastkash va makkor ayol ekaningizni butun qishloq yaxshi biladi. Sizga o'xshagan vijdonsiz ayol dunyoda boshqa bo'lmasa kerak. Oyimni haqorat qildingmi? Onamni, meni onamni ya! Yaramas. Onamni haqorat qildingmi? Ablah! Tazriqni beraman. Omon qo'ymayman. Yaramas, to'xta. To'xta dedim. Senga ko'rsatib qo'yaman. Qo'yib yubor meni. Qo'yib yubor meni. Raju, qo'yib yubor, iltimos. Qo'yib yubor. Uni qo'yib yubor, Raju. Yo'q, oyi.
Uni tirik qoldirmayman. Men uchun qo'yib yubor. Bu adolatdan emas. Tevari o'z haqqini talab qilgandi. Raju esa uni o'ldirishga oz qoldi. Bechora haqiqat nima-yu, yolg'on nimaligini bilmaydi-da. Onasiga bo'lgan mehri ko'zlarini ko'r qilib qo'ygan. Hayronman. Bu yalmog'iz uni qanday sehrlab olgan? O'gay onasini o'z onasidek yaxshi ko'radi-ya. Bolani ahmoq qilib yuribdi. Raju uni o'gay o'g'li. Erni esa jinniga chiqarib, uyiga qamab qo'ygan. Babuji. Iblis uyga qaytmasidan ovqatlanib oling. Qornim emas, qalbim ochpandu. Qornni hayvon ham to'ydiradi. Ammo men hayvon deg emas. Insondek yashashni istayman. Shu xonadondan chiqib ketsam deyman. Bu yerda bo'g'ilib ketyapman. Nafas ololmayapman. Bardam bo'ling, babuji. Sabrli bo'ling. Bir gap so'rasam maylimi? Bu qafasga qanday tushib qolgansiz? Sira tushuna olmayman. Aytib bersangiz-chi? Bu voqea 20 yil oldin. Rajuga ona olib kelganimda yuz berdi. Afsuski, u menga faqat boylik uchun turmushga chiqqanini bilmagandim. Meros Rajuning nomidaligini bilgach, yovuz niyatiga yetish maqsadida uni maktabga ham yubormay qo'ydi. Bundan xabar topganimda, maktabga bormasang oyog'ingni sindiraman. Bu nima qilganingiz, sohib? Bolaga qo'l ko'tarmang. Xonimga ham bir necha marta aytgandim, lekin foydasi bo'lmadi. Nima? Lakshmini bundan xabar bormi? Lakshmi, keyin meni yo'ldan olish niyatida xotinim va akasi til biriktirib, baxtsiz hodisa uyushtirishdi. Lakshmi! Lakshmi! Kuyovchiga kelganida unga shu dorini ichir, xo'pmi? Yaxshi. Lakshmi, boshim aylanyapti. Mana shu dorini ichsangiz yengil tortasiz. Dori ichmayman. Dori ichmayman. Hushsiz yotganimdan foydalanib, menga shunday dori berishdiki, oqibatda es hushimdan ayrilib, arqon ham ko'zimga ilon bo'lib ko'rindi. Ilon! Qutqaringlar! Ilon, ilon meni chaqadi, yordam bering! Yordam beringlar! Yordam bering! Keyinchalik bularni bari xotinimni ish ekanini angladim. Menga qarshi hiyla nayrang ishlatganing yetmagandek, Rajuni ham mendan tortib olmoqchimisan? Bunga yo'l qo'ymayman. Seni o'ldiraman. Jiyanimni o'ldirib qo'ydi. Kichik doyimizni o'ldirdi. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboring meni. Qo'yib yuboringlar dedim. Shundan so'ng hamma uchun men esdan olgan devonaga aylandim. Odamlar meni ahmoq deb o'ylashdan qo'rqmayman. Ammo o'z o'g'lim meni devona deb o'ylashi yurak bag'rimni ezib yuboradi. Men bilaman, babuji, siz soppa-sog'siz. Bir kun kelib Raju akam ham haqiqatdan xabar topadi. Keling, sohib, o'tiring. Ovqatlanib oling. Oling, babuji. Yana shunday o'z boshimchalik qilsang, kaltaylab uydan haydayman, yaramas. Nega baqrayib turibsan? Bor yo'qol deb bo'l ko'zimdan, nonkor. Pocha, mazali ovqat yeysizmi? Tovuq go'shti yeysizmi? Oling, sabzavotlarga qo'shib yeng. Sabzi bilan piyoz salomatlik uchun foydali. Oling, yeng. Raju, Raju. Labbay, oyi. Tinchlikmi, oyi?
Ramprasad sohib o'g'lini uylantirayotgan ekan. To'yga taklifnoma jo'natishibdi. U yerga borib nima qilaman? O'zingiz boravering. Yaqin qarindoshimiz bormasang xafa bo'lishadi. O'g'lim? Yaxshi. Qachon borish kerak? Ertaga ertalab o'sha yerda bo'lish kerak. Ertaga ertalab? Ha. Sarasvati, qizlar, qaranglar, kuyovnikarlar kelishyapti. Kelinglar qizlar, ko'ramiz. Boshga uchib tushdi. Borib ro'molimni olib kel. Xo'p bo'ladi. Mana oling opa. Yuringlar. Ismingiz radiomi? Ha. Sizni kuyov kutyapti. Borarkansiz, yuring. Oh, tasavvurim mahsuli bo'lsa kerak. Radio qayoqda qoldi ekan? Yoshlar bilan yurgandir-da. Voy, ana, o'zi ham kelyapti. Ana. Salomatmisiz? Qayoqda yuribsan? Oyi, men haligi... Bahona qilmay qo'ya qol. Bor kuyovni yoniga o'tir. Nikoh marosimini boshlash lozim. Kelinni chaqiringlar. Hozir keladi. 2 daqiqa kutib turing. Ha? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik, oyi. Hammasi joyida. Joyingga o'tir. O Mangalam Bhagavan Vishnu Mangalam Garbham Bhaja. Shunda, yurib ketamiz. Raju. Ha, oyijon. Qayoqqa ketyapsan? Qichoq tutyapti. Senga nima bo'ldi o'zi? Nima gap? Suv ichib kelaman. Mayli, bora qol. Tishingiz sadafdek oq ekan. Maymun muhri belgisi ostidagi tish yuvish vositasidan foydalanasizmi? Men ham o'shanda tozalayman. Mana qarang. Sharbatdan iching, singlim. Yo'q, yo'q, yo'q. Ichmang. Olib keting, kerak emas. Shoshmang. Nega ichmas ekanman? Chanqadim. Shoshmang. Sharbat ichmaganimiz ma'qul. Nega qarab turibsan? Olib ket sharbatlaringni, bor. Yo'qol. Ketdim. Sharbat ichimga nega yo'l qo'ymayapsiz? Bilsam bo'ladimi? Quloq soling. Ismingiz nima? Sarasvati. Ismimni nima qilasiz? Javob bering. Menga qarang, Sarasvati. Ichmoqchi bo'lgan sharbatingizga muz solingandi. Sharbatni ichganingizda biroz o'tib, aksirib, yo'talishni boshladingiz. Haroratingiz ko'tarilib, a'zoi badaningiz qaqshab og'rirdi. Qora terga botardingiz va keyin sizda zotiljam boshlanardi. Zotiljam boshlanganida bu menga yoqmasdi. Ha. Dugonangiz mendan xafa bo'lib ketib qoldi. Uni ko'nglini olishning bir yo'li bor. Qanday? Sarasvati atirgulni yaxshi ko'radi. Atirgul? Lekin bu yerda ana Baqaloq xonimni ko'ryapsizmi? Sochidagi atirguldan bir donasini olib, Sarasvatiga sovg'a qiling. Juda ham xursand bo'ladi. Mana ko'rasiz. Rostami?
Ha? Sarasvati, anunga qara. Hozir ta'zirini yeydi. Oling. Bir donasini olmoqchi edim. Hammasi chiqib ketdi. Bu adolatdan emas. 300 ming rupiya qalin puli beraman deganimda rozi bo'lgandingiz. Endi esa yana 200 ming talab qilyapsiz. Qayerdan olaman? Siz bilan kelishganimizdan keyin narx navolar oshib ketdi-da. Shunga qalin pulini ham oshirdik. Xo'sh, nima qildi? 500 ming bersangiz bering, yo'qsa nikoh bo'lmaydi. Tushunarlimi? Tur, ketdik. Bu yoqqa keling. Tinchlikmi? Yo, siz ham keling. Ramprasad sohib, sizga yomonlik istamayman. Shu sababli sizga oqilona maslahat berishni o'z burchim deb bilaman. Hozir hukumat qalin pul olganlarni jinoiy javobgarlikka tortyapti. Kimdir xabar bersa, politsiyachilar kelib boshingizga 10 marta urishadi. Rostdanmi? Keyin esa sochingizdan tortib, bu yerdan olib ketishadi. Yo'q. Keyin 3 yil qamoq jazosi beriladi. Keyin qamoqxonada bug'doy yanchasizlar. Ertadan kechgacha. Bug'doy yanchish? Tunni kun uxlamaysiz. Ishlaylar. Dada, bug'doy yanchishni istamayman. Men ham istamayman. Bor joyingga o'tir. Qaytib keldim. Bog'ni soqib davom etavering. Prasad soqib. Biz endi keta qolaylik. Tashrifingizdan boshimiz osmonga yetdi. Burchimizni ado etdik, xolos. Xayr. Sarasvatini qayerdan topsam bo'ladi? Nima qilasan? Suratga tushganda ular tayyor bo'ldi. Suratlarni menga ber, unga berib qo'y. Uni kimi bo'lasiz? Men uni haligisi. Haligisi unda ola qoling, oling. Xayr. Ketdik, Raju kech bo'lib qoldi. Xo'p, oyi. Xudoyim. Qayerga ketdi? Sen qayerdan paydo bo'lding? 2 soatdan beri uxlashga qo'ymayapsiz, u qayerdan kelding deysiz? Yaxshiyam vaqtida uyg'otdim, yo'qsa men sizga aytsam sharmanda bo'lardingiz, soqib. Sharmanda. Yo'qimni tush ko'rayotgandim. Hammasini barbod qilding, yaramas. Raju og'a, tushingizda kimni ko'rdingiz, a? Uning ismi Sarasvati. Gangapurda yashaydi. Uni sevib qolgansiz, shundaymi? Sevib qolgansiz. Tashvishlanmang, og'a. Ertaga Ram va Sitani uchrashtiramiz. 200 rupiya bering, iltimos qilaman. 200 emas, 400 rupiya beraman. U bilan uchrashtirsang bo'lgani. U bilan uchrashdim deb hisoblayvering. Voy, qara, zo'ra. Yur, katta charxpalak to'chamiz. Xursandchilik qilamiz. Voy, hoy, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Sen tentakni deb uni yana yo'qotib qo'ydik. Atay qilmadim-ku, Raju og'a. Endi qayerdan izlaymiz? Bilmasam. Oy. Atayga 100 rupiya. Menda bir fikr bor. Pulingiz bormi? Nima qilasan? So'ramang, qancha pulingiz bor? 500 ming. Ha, qani?
Gel qoling, marhamat. Qoch, qoch, qolsang-chi. Diqqat, quloq solinglar do'stlar. Muhim e'lon, azizlar, qadrdonlar, mehribonlar, quloq soling. Suratdagi qiz yo'qolib qoldi. Do'stlar, uni yaxshilab ko'rib oling. Diqqat bilan qarang. Judayam diqqat qiling. Shu qizni topganlarga 500 rupiy mukofot beriladi. 500 ming? Voy, 500 ming rupiy. Qizni izlaymiz 500 mingga. Mukofot puli? Ketdik. Voy, 500 ming qayoqqa? Xudo yo'liga 500 ming sadaqa qiling. 500 ming mukofot puli berisharkan. Xudo yo'liga 500 ming sadaqa qilinglar. Sarasvati, yana o'chaylik. Boshim aylanyapti. Boshqa o'chmayman. Ana, topdim. Topildi. Voy, kechirasiz. Yomon yiqilmadingizmi? Voy, do'konimgacha qanday yetib olaman endi? Sizni o'zim olib boraman, xo'p? Voy, umringdan baraka top, singlim. Bu tomonga yur. Qani, yura qol. Yuring. Rahmat senga. Soat necha bo'ldi? 12:30. Yaratganni o'zim madad bersin. Voy, yaramas. Xotinimga gap otyapsanmi? Yo'qol bu yerdan, daf bo'l. Qani, jo'na. Oha. Yura qoling endi. Ha, yur. Umring ziyoda bo'lsin, singlim. Sen menga yordam bersang, Parvardigor senga madad bersin. Salomat bo'lgin. Katta rahmat. Xon sohib, bu yoqqa qarang. Xon sohib! Xon sohib! Xotinimga tegajoqlik qilishga qanday haqing sizda? Hozir sendan kabob qilaman. Men aybim yo'q. Menga tegajoqlik qildi. Uring uni. Hozirini beraman. Bu necha pul turadi? 12 rupiya. Qo'y bi bor. Qo'y bi bor deyapman senga. Rahmat. Bu o'sha kim topsa 500 ming mukofot va'da qilishgan qiz-ku. O'sha qizni albatta topish kerak, albatta. Janob, iltimos, bezorlar ortimdan quvishyapti. Uzr, sizga yordam bera olmayman. Lekin, ey, bu o'sha qiz izlayotganimiz. Ha, rostmi? Qo'lga tushding-ku. Nima qilganingiz? Yaramas. O'zingizga ko'z qo'ygandek munosib ekansizlar. Uni men birinchi ko'rdim. 500 mingni menga bering. Uni men topdim. Demak? Yo'q, men. Men topdim. Hey. Demak, bu sizning ishingiz ekanda. Niyatingiz nima o'zi? Aytishga uyalyapman. Uyalyapsizmi? Ortimdan esa uyatsizlarcha yuribsiz. Mendan nima istaysiz o'zi? Odamlar buni umrbod bog'langan rishta deb atashadi. Abadiy rishta? Siz bilan turmush qurish? Ko'zguda hech o'zingizni ko'rganmisiz? Ahmoq. Gelvars, kishanlarni yeching. Sabr qil. Tezroq bo'ling. Kelnoyimi jag'li chiqdimi? Ashq majnundan. G'alat qiz ekan. Ey xudo. Rana, ismim Xayrit Singh Rana. Meni ko'rganlar bir umr esidan chiqara olmaydi. Otang guvohlik bergani uchun 2 yil qamoq jazosini o'tab keldim. Aybim nima edi? Bir qizning nomusiga tajovuz qilganimmi? Bugun esa hammaning yonida seni sharmandangni chiqaraman. Eshityapsanmi? Sharmandangni chiqaraman. Qo'yvar. Yaramas. Qo'yvarlaring. Qo'yvar. Qo'yvar. Qo'lga tushding-ku. Hozir. Yo'q. Qo'lga tushding. Tegma. Thank you.
Kela kal kelin paşa kelin pandit sahib. Bugün bu eşek bilen mana bu kaçırının toyunu kileylik. Ta ki o kışlağının heç bir kızga kıyak hem bakalmasın. Ana şuraka pandit sahib. Her kim kılmışı ki yereşesin hala da. Haa. Geçişip kaldı. Sizin uyunuzu kuzatıp koyayım ben. Pandu, oyun gaitip koyu uge keçir obaramın. Hop Raju. Yürüyün. Bunday paytda jala tugashinib, pana joyda kutib turmasang bo'lmaydi. Yomg'ir tugaguncha shu yerda o'tirib turganimiz ma'qul. Nima deb o'ylaysiz, Sarasvati? Ye, sovuqdan qatrayapsiz-ku. Mana bu yerga o'tiring. O'tiring. Hozir olov yoqishga urinib ko'raman. Gulxan yonida o'tirib, isinib olasiz. Aks holda aksirishni boshlab, yo'talasiz. Issig'ingiz chiqadi. A'zoyi badaningiz qaqshab og'riydi. Asta-sekin haroratingiz ko'tarilib, qora terga botasiz. Undan keyin esa haligi keyin zotiljam boshlanadi va bu sizga yoqmaydi. Shunaqami? Raju, bugun yarmarkada or-nomusimni saqlab qoldingiz. Katta rahmat sizga. Rahmatga hojat yo'q. Erkak bir ayolni nomusini himoya qila olmasa, unda erkakman deb yurishga munosibmikin? Bu nima? Qo'lingiz shilinibdi-ku. Hech qisi yo'q. Arzimagan jarohat. Tuzalib ketadi. Shoshmang, janob Raju. Hozircha arzimas jarohat. Keyinchalik u gazaga olib yiring yig'a boshlaydi. Va u qonni zaharlashi mumkin. Zahar qonga o'tganidan keyin esa qo'lingizni kesib tashlashga to'g'ri keladi. Qo'lingizni kesib tashlashsa, bu menga yoqmaydi. To'g'rimi? Juda ayyor ekansiz, Sarasvati. O'zimda gapimni o'zimga qaytardingiz-a? जाते हैं कवार तेरे कंगना तूने मुझे भी
तूने भी तो मेरा चैन लिया बादों में तेरी सरगम चन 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 मन को लुभाए प्रीतम चन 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 रंग तेरा रंगीला तू है खेल छबीला तुझे देख के कुछ मुझे होने haqida o'ylab qoldingiz. Xayolimni bir inson band etgan. U kim ekan? Bilsam bo'ladimi? Bilishni istaysizmi? Ha. Unda men bilan yuring. U sizsiz. Nima? Biror xatoga yo'l qo'ydimmi? Ha. Katta xatoga yo'l qo'ydingiz, Raju. Juda katta xato. Mayli, bu xatoyim bo'lsin, Sarasvati. Lekin sizni sevaman. Chin yurakdan sevaman. Xudo haqqi, jim bo'ling. Bu gapni eshitish ham men uchun gunoh. Men boshqa birovga unashtirilganman. Yaqinda to'yim bo'ladi. Sarasvati, bilmasdan dilingni og'ritib qo'ydim. Meni kechir, iltimos. Yur, seni uyingga kuzatib qo'yaman. Ana, qara kelishdi. Oldini ham aytgandim, ishonmayman. Nima desang deyaver. Ana, qara, voy, voy. Alvin sohib, bo'lajak kelningizdan so'rang. Tunni qayerda kim bilan o'tkazdi ekan? Shamlar sohib, qizingizdan o'zingiz so'rang.
Kechasi qayerlarda yuruvding? Gapir, javob ber. Bu yaramas bilan birga nima qilding? Dadajon, siz ham men haqimda yomon o'ylayapsizmi? Qiz bola tunda uyga kelmasa, ota qanday xayolga boradi? Odamlarga nima deb tushuntiradi? Shu kunni ko'rgandan ko'ra o'lganim yaxshiroq edi. Otaxon, noto'g'ri o'ylayapsiz. Aslida yo'lda kuchli davolga duch keldik. Qaysi davol haqida gapiryapsan? Qalblaringizda josh urgan ishqiy bo'ron haqidami yoki qiz bola ota-ona qishloqdoshlarining obro'si, or-nomusini unutib begona yigit bilan birga yolg'iz qolganida ko'tarilgan to'fon haqida gapiryapsanmi? Bu yolg'on. Yolg'on bo'lsa boshidagi ro'moli-yu ulashtiruv bilaguzuklari qani? Sharmanda, u nafaqat o'ziga, butun qishlog'imiz nomiga dog' tushirdi. Qizlarimiz, singillarimizni endi kim kelin qiladi? Qishlog'imiz bilan kim quda bo'lishni istaydi? Quda bo'lganlar ham endi rishtalarini uzishadi. Gaping to'g'ri. Men ham o'g'limni unashtiruvni bekor qilaman. Sharmanda, behayo qiz xonadonimga kelin bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Yur o'g'lim. To'xtang. Gapimga quloq soling. Bu begunoh qizga tuhmat qilishyapti. Xudo haqqi. Qasam ichib aytamanki, bu qiz Gangsuday pokiza. Hech qanday gunoh ish qilganimiz yo'q. U gunohkor emas. O'tiraman, unashtiruvni bekor qilmang. Iltimos, undan voz kechmang. Bunday tarbiyasiz qiz xotin tugul xushtor bo'lishga ham arzimaydi. Agar uni bo'lajak eri bo'lmaganingda, ta'ziringni berardim. Haqorating uchun javob berasan hali. Nima deding? Ta'zirini berarmiding? Qiz bolani sharmanda qilib, boshqalarga aql o'rgatyapsanmi, yaramas? Nega qarab turibsizlar, qadirdonlar? Qishlog'imiz obrusiga putur yetkazgan qay ahvolga tushishini unga ko'rsatib qo'yinglar. Uringlar yaramasni, uringlar, uringlar. Uringlar, ayamanglar. Uringlar, ayamanglar, uringlar. Besharim, uni himoya qilishga uyalmaysanmi? Uringlar uni. Nima? Jaraymisan? Qani qanchalar jasur ekaningni ko'rsatchi? Qariya. Jurating yetsa ur uni. Sen ham uni urib ko'rchi. Bo'l. Ko'raylikchi. Qanchalar jasur ekansiz? Berahimlar. Ko'pchilik bo'lib begunoh insonni kaltaklashga uyalmaysizmi? Nima? Uni qo'rqoq. Sizga javob qaytara olmaydigan quyon yurak deb o'ylayapsizmi? Agar u istasa, hammangizni yer tishlata oladi. Ahmoqlar! Yaramaslar! Nomimni oqlash uchungina barcha kaltaklarga chidayapti. Senchi, nomart. O'zingcha nomusim haqida qayg'urib qoldingmi? Kecha yarmarkada meni sharmanda qilishga uringan senmasmiding? Agar kecha shu olijanob inson bo'lmaganida, or nomusimni yer bilan bitta qilarding. Senchi, bo'lajak umr yo'ldoshim eding. Taqdiringni men bilan bog'lashga niyat qilganding. Afsuski, er-xotin o'rtasidagi munosabat nimaga qurilishini bilmas ekansan. U ishonch, o'zaro ishonchga asoslanadi. Bir kecha uchun bo'lajak rafiqasiga ishonmagan erkak u bilan bir umr qanday yashaydi? Hozirgina mendek behayo qiz xotin tugul xushtor bo'lishga ham arzimaydi deding. Endi esa men hammani yonida aytaman. Sen nafaqat qayloq, erkak nomiga ham munosib emassan. Bilaguzuklaringni olginda bu yerdan daf bo'l. Men uchun dada. Siz ham ona, ham otasiz. Meni o'zingiz o'stirdingiz. Tarbiyalab voyaga yetkazdingiz. Qizingiz o'lsa o'ladiki, ammo nomusiga aslo dog' tushirmaydi. Boshingizni egadigan ish qilmayman, dada.
odamlar oldida boshingizni egib mulzam bo'lishingizga yo'l qo'ymayman. Sizni qizingiz bunga aslo yo'l qo'ymaydi. Turmush qurasizmi? Yaxshi, xayr. Xayr. Nima qilib turibsan qizim? Ta'zim qilmaysanmi? Boshingga baxt qush qo'ndi-ya. Salomat bo'l qizim. Qizimni raju o'g'lingizga kelinlikka tanlab, meni baxtiyor qildingiz. Qizim xonadoningiz kelini emas, cho'risi bo'ladi. Mana ko'rasiz. Tez kunlarda munosib kunni belgilab to'y qilamiz. Nima desangiz shu. Yaxshi etib oling. Xayr. Bir narsani tushunmayapman, singlim. Nega oddiy odamlar bilan quda bo'lishimiz kerak? Badavlatroq xonadon qizini topib ko'proq qalin pul olsak bo'lmasmidi? Qo'ysangiz-chi, aka. Rajuni onasini vasiyatnomasi esingizdami? Unda Raju rafiqasini roziligisiz, o'zi istagan taqdirda ham merosni boshqani nomiga o'tkaza olmaydi deb aniq yozilgan. Tushundim, singlim. Raju faqat seni nog'orangga o'ynashi uchun atay oddiyroq xonadon qizini tanlagansan. Shunda hamma boylikka biz ega bo'lamiz, tasanna. Ona qon, Raju sog' keldi. Rostmi? Raju. Raju o'g'lim. Labi oya. Kecha qayerda qolib ketding? Seni juda ham sog'indim. Dolda qolib ketdim. Sog'oman ekansan, yaxshi, o'tir. Senga ajoyib bir yangiligim bor. Eshitib quvonchdan boshing osmonga yetadi. Oya, men ham sizga ajoyib sovg'a keltirdim. Qanday sovg'a? Sarasvati. Sarasvati, bular meni onam. Bu keliningiz oyi. Oyi, vaziyat shunday bo'lib qoldi. Nikohdan o'tmasak bo'lmasdi. Onangdan oq fotiha olishni istamaysanmi? Oyijon, salomat bo'l. Oyijon, turmush qurganimizdan xursandmisiz? Ona uchun farzandini baxtli ko'rishdan ortiq baxt yo'q. Seni baxting, meni ham baxtim. Rostam oyi, ko'rdingmi Saru, oyim qanchalar yaxshi. Bizdan xafa bo'lmaydilar demaganmidim? Menga xursandchiligingizdan boshqa hech nima kerak emas, oyijon. Hech nima. Ah,
ادب بولدک سنگه جان با فلاکت برچه امید و رجلنمز برباد بولده کلنین باشین که کترگرین سره وزمزن خیر احسان سراب یورو چه گدایلرگه اخشت بیباریم من بران الاجنو تاپمسیم بولمید ده ایه هیچ نمه دیمه کتب قلده یو تشویش لمه عزیزم مخاب خارت جنگی انده باشده لده سنگلم هر دایم گده سکوت سقلب غنم نه مغلوب ایتش ریجاسنه توسد و زمدن حجوم نه باشده ایده وچین دنم کلنم صاحب جمال ملیکلر گوخشیده اولم نه تنلاودن ممنون من کنچه ارومی راجوگه سنده گوزل مفتون کار کلن نه تاپال مستم قن اوتر mana olib kelindim. Bilak uzuklarni kelinimga deb yasattirgandim. Qo'lingni ber. Ularni o'zim senga taqib qo'yaman. Nima bo'ldi o'sha? Nega ko'zingiz namlangan? Ba'zan quvonch bilan birga qayg'u ham kelar ekan qizim. Gapingizni tushunmadim o'sha. Senga qanday tushuntirsam ekan? Radio uchun hayot mamot masalasi bo'lgan bir sirni oshkor qilmoqchiman. Nima demoqchisiz? Shu paytgacha yuragimda saqlab kelgan sirni bugun senga aytmasam bo'lmaydi, kelin. Mana qara. Bu radioni taqvimi. Unda nima yozilganini bilasam. Nima yozilgan? Unda yozilishicha Radio 25 yoshga kirmasidan uylanib, rafiqasi homilador bo'lsa, bo'lajak farzandi otasini hayoti uchun xavf tug'dirar ekan. Shu sababli Radio'ni uylantirishga shoshilmayotgandim. Chunki u hali 25 ga kirgani yo'qda. Oyi, nahotki shu gaplarga ishonsangiz. Shunday deb ishini bilardim. Bu kabi rim-sirimlarga ishonmaysan, lekin men nima qilay? Onaman-ku. Mushtipar ona sifatida sendan o'tinib so'rayman. Rajuni hayotini saqlab qol. Fojia oldini ol iltimos. Bunday adolatsizlikka yo'l qo'yma. Atigi bir necha kun qoldi. Oyi. Gapimga quloq sol. Hozir poyinga tiz cho'kishga ham tayyorman. O'tinaman. Nima qilyapsiz? Yaxshi. Siz istagandek bo'ladi. Xo'p. Umringdan baraka top qizim, salomat bo'l. Faqat Rajubo haqida bilmasligi lozim. Zimziyo hayotimni o'zgacha nur ila yoritib yubordi. Hayotimizdagi ilk visol oqshomimizni shu yorqin yulduzlar ostida o'tkazamiz. Hayoting yorqin lahzalar, quvonchli onlarga lim ma'lum bo'lsin. Zulmat uchun joy qoldirmayman. Joy qoldirmayman. Yo'q, Raju. Nega? Chunki men yo'q deyapman. Bugun Raju yo'q so'zini eshitmaydi. Seni sevaman. Yo'q dedim. Menga yaqinlashmang. Yaqinlashmang, iltimos. Meni yolg'iz qoldiring. Nimalar deyapsan, Saru? Mendan biror xatolik o'tdimi? Biror ayib ish qildimmi? Gapirsang-chi, Saru. Raju, meni yolg'iz qoldiring deyapman. Seni yolg'iz qoldiray? Shunday kunda-ya? Nima uchun, Saru? Savolingizga javobim yo'q. Agar siz chiqib ketmasangiz, men ketaman. Yo'q, Saru. Xonani tark etishingga hojat yo'q. Men ketaman. Ko'lingdagi gaplardan bexabarman, Saru. Meni nima uchun jazolayapsan bilmayman. Ammo senga bir gapni aytaman. Erlik haq-huquqimni talab qilib, hech qachon yoningga kelmayman.
Hech qachon. Barakalla singiljon. Makring oldida bosh egaman. Xiyla nayranglaring meni lol qoldiradi. Bu qobiliyating bilan butun mamlakatni boshqara olasan, tasanna. Rajuning hayotiga xavf solayotgan soxta taqviming uni shunchalar qo'rqitib yubordiki, ilk misol oqshomida erini o'zi haydab chiqardi. Endi bu olovga moy sepib turish kerak, toki kelin posha uyimizni bir umrga tark etsin. Ish bitdi hisob. Endi tinchgina uxlasak bo'ladi. Afarin, mehribon qaynonajon. Keliningizni kaftidagi xina hal qurib ulgurmay, o'z xila nayranglaringizni boshlabsiz-da. Lekin eslab qoling. Endi bu xonadonda olovga moyni men sepib turaman. Makringizni fosh etmasam, otamning qizi emasman. Gapimni tushungan bo'lsangiz kerak. Sabzavotlar olib kel degandek. Mana qovoqcha, karam, yana senga gapiryapman. Eshitmayapsanmi? Hammasini eshitdim, gapiraver. Azizim, janob Pandu, bugun nekadir kayfiyatingiz yo'q. Ha, yo'q. Bilasanmi, Champa, kecha radio sohibining birinchi nikoh kechasi edi. U esa tunni yotoqda emas, mehmonxonada o'tkazdi. Nimalar deyapsan? Ko'rganimni aytayapman. Bechora radio sohibining peshonasi shor ekan. O'gay onasi Makkora, rafiqasi ham undan qolishmaydi. Malikamiz tashrif buyurdilar. Pandu, nima ovqat pishiryapsan? Ko'rmayapsizmi? Qovoqchali ovqat. Menga ber, o'zim pishiraman. Oling, pishiring. Men bilan nega bunday gaplashyapsan? Umr yo'ldoshini hurmat qilmaydigan ayollarga ehtirom ko'rsata olmayman. Men nima qildim? Nima qildim? Kecha radio sohibining hayotidagi muhim kun edi. U esa bir o'zi mehmonxonada uxladi. Nimaga? Javob bering. Uni o'zingizga munosib ko'rmasangiz, nega turmushga chiqdingiz? Uni munosib ko'rmayman deb kim aytdi? Haqiqat shuki, aslida men unga munosib emasman. Demak, eshitganlarim haligi hammasi yolg'on. Bu uyda hukmronlik qiluvchilar radio ikimizni ayirishga urinishganini afsuski bilmaysan. Oilamizni barbod qilishmoqchi. Ammo men bunga yo'l qo'ymayman. O'zing o'ylab ko'r. Or-nomusimni saqlab qolgan olijanob insonni hurmat qilmay bo'ladimi? U nafaqat meni, hattoki otamni ham sharmandalikdan asrab qoldi. Unga bo'lgan muhabbatim qanchalar kuchli ekanini tasavvur ham qila olmaysan. Meni kechiring, kelinoyi. Hammasini noto'g'ri tushunibman. Shippagingizni yechib meni kaltaklang. Qo'ysang-chi, bu nima qilganing? Pando, ovqat hali ham tayyor emasmi? Meni ochdan o'ldirmoqchimisan? Bo'lganingiz yaxshi edi. Hozir. Shunaqa ham ojofat bo'ladimi? Ertayu kech yesa ham to'ymaydi, Champa. Ovqatni avval babujiga olib bor, keyin mana bu suvaraklarga berasan. Xo'p. Bu nima? Babujiga shunaqa ovqat berasizmi? Nima qilaylik, kelinoyi? Unga rahmimiz keladi. Biroq ilojsizmiz. Bu ishni menga qo'yib bering. Bugundan babujiga ovqatni o'zim olib boraman. Babuji? Kelin, senmisan? Ha. Uydagilar ovqatlanib bo'lishdi. Xonadon sohibi esa hamon och o'tiribdi. Bu menga yoqmaydi. Keling. Bugun ovqatni meni qo'limdan yeysiz. O'tiring. Babuji,
Yig'layapsizmi? 20 yil mehr shafqatni kutib yashadim. Mehr muhabbatni qumsab, es hushimdan ayrilay dedim. Bir gap so'rasam maylimi? Bu xonadonda shuncha yildan beri nega adolatsizlik hukmron? Nega hech kim qarshilik ko'rsatmaydi? Adovatga qarshilik ko'rsatishga urindim. Ammo rafiqam va uning akasi meni ahmoqqa chiqarib, shu yerda ajalimni kutib yotishga mahkum etishdi. Raju shuni ona olib kelmoqchi edim. U esa yalmog'iz bo'lib chiqdi. Rajuni maktabda o'qitmadi. Qo'g'irchoq qilib o'ynatish uchun uni nodon omi bolaga aylantirdi. O'g'lim u ilonni ma'budadek ko'radi. Unga sig'inadi. Rajuni qutqar, qizim. Zaharli ilon uni batamom yutib yubormasidan meni Rajuni qutqar. Gauri, Rani, diqqatliroq bo'linglar. Savatni qayerga qo'yay? Ye, boshimga qo'y. Qaranglar. Bu yil hosil yaxshi bo'lmasa? Voy, voy! Ay, bu nima? Nima qildim men? Yoqmas. Savatni nega boshimga qo'yapsan? Yo'qol. Raju, tinchlikmi? Bugun kayfiyatingiz yo'roq. Kechasi yaxshi uxlamagandir-da? Bas qilinglar. Ko'p gapirmasdan tezroq ishlanglar. Ishlayapmiz-ku, Raju. Qarang. Mahbubangiz kelyapti. Qarang. Malikangizni sehrlab qo'yganmisiz? Erta kech sizdan ayrilishni istamaydi ya Raju. Bu yerga nega kelding? Siz bilan gaplashib olishim kerak. Kulbaga yur. Gapingni o'sha yerda aytasan. Yur. Kulbaga ketishdi. Bilasizmi? Sizga aytmoqchimanki, nima demoqchiligini bilaman. Menga munosib emassiz demoqchisan. Avval gapimni eshiting. Eshitib bo'lganman. Yarmarkada faqat shahzodaga turmushga chiqaman, sizdagi landa o'rga emas deganing esimda. Saru, umr yo'ldoshingman, ammo o'z haqqlarimga da'vo qilmadim. Nega da'vo qilmaysiz? Nima?
बताऊंगा मैं। आओ आओ यहाँ सब बताऊंगा मैं, भेद तुमसे न कोई छुपाऊंगा मैं। मैं ना तोता से छुप के जो कहती है, जो दिया बाती के साथ करता है, धरती जो आसमां को सुनाती है, हमरा कलियों से जो बात करता है। हमने भी तो की वही बात, सुन ले बेलिया। आइए आइए। नमः बोल दो करेंगे। Ramesh, o'qishni bitirib, doktorlik diplomini olib keldi. Umring ziyoda bo'lsin. Oyi, orzuingiz amalga oshdi. Xursandmisiz, oyi? Ramesh'im shifokor bo'lganidan juda ham xursandman. Juda ham. Oyi, Ramesh o'qishni tugatdi. Endi yaxshi qiz topib, uni uylantirish lozim. Xo'sh, Ramesh, qiz qidiraylikmi yo yoqtirganing bormi? Gap shundaki, oyi. Nega gapirmaysan, gapirsang-chi? Kim ekan u qiz? Qanday oiladan? Nima ish qiladi? Ismi nima? اسم کنی که با دولت خاندان فرزنده لیکن لیکن بیتی کچکین ماما بار ماما؟ قنده ماما؟ او تزمانوی قز توی مز ملی ارفادت لرگه کرو چین استمیده قانونی نکاختان اوچک بستیده نکاخ سود ده بولده ما ایبادت خانده ما فرق نمه رجیو نگه پت دورم بزده گلن پاشنه اوز خزق ترده دورمه؟ گردیم ما آیم خرشیم از Kelib sizlar. Bu nima shovqin? Tashrifingiz munosabati bilan mushakbozlik qilyapmiz. Bor, ishingdan qolma. Ramesh! Ramesh! Kelin olib keldim, Ramesh. Champa! Labbay! Shirinlik olib kel. Bunga hojat yo'q. Bularni hammasi eskilik sarqitlari. Irim-sirimlarga ishonmayman. Tezroq uyga kirib, yuvinib olmoqchiman. Yura qol. Ha, yur kelin, yur. زمانوی قز دیگنده پندو جی نمه؟ یعنی کلنچه حق ده فکرینگیز قنقه قنطق یاقمسز قز Yuring ota. Yuring. Nega to'xtab qoldingiz? Bilasan-ku, ular hech nima bo'lmaydi. Men bilan yuring. Yuring. Yaqinlarim meni jahannam o'tiga tashlashgandi. Sen esa kelib, meni ozodlikka chiqarding. Umring ziyoda bo'lsin, qizim. Yuring, babuchi. Ibodatxonaga boramiz. Kelinoyi, nima qilyapsiz? Esingiz joyidami?
Ahmoq chol nozotlikka chiqarish yirtqich hayvonni erkin qo'yishdan ham xavfliroq. Ha, aka, bu uyda bo'rilar erkinlikda yuradi. Echkini esa bog'lab qo'yishadi. O'chir ovozingni. O'zing jim bo'l. Zamona zayli bilan o'zligini unutgan satang. Inglizcha gapirishni biz ham bilamiz. Lekin biz Gang daryosi oqadigan Hind diyorida yashaymiz. Elinlar qaynotasining oldida boshini yopib, ibo bilan turadigan mamlakatda yashaymiz. Ayollarimiz senga o'xshab yarim yalang'och yurishmaydi. Mana ro'molimni yelkangga tashlab ol. Ol. Tashlab ol, hamma yog'ing ochilib yotibdi. Yaramas, yalang oyoq. Sizni chaqiryapti. Yuring ota, uni olib ketolmaysan. Nozik bilaklaringni ehtiyot qil. Yana bir marta menga qarshilik ko'rsatsang, qo'lingni sindirib, eringni qo'liga tutqazaman. Yuring ota. Ko'pam aqllilik qilaverma degandim. Haqqingni oldingmi? Jim bo'l, yaramas. Labay xonim. Sen nima? Uni ko'chaga olib chiqib noto'g'ri qilibsan. Nima to'g'ri-yu, nima noto'g'riligini yaxshi bilaman. Ammo siz bilmaysiz, choq. Nima to'g'ri-yu, nima noto'g'riligini sendan o'rganishim kerakmi? Ha. Xudbinlik va ochko'zligi sabab yaxshi yomonni farqiga bora olmay qolgan kattalarga ba'zi yoshlar to'g'ri yo'lni ko'rsatishadi. Kelin, baqirmang. Er o'z uyini hukmdori bo'ladi. Siz esa umr yo'ldoshingizni boshiga it kunini soldingiz. Sizlar inson nomiga noloyiqsizlar. Inson emas, hayvon ekanmiz. Bu gapni eshitgandan ko'ra quloqim kar bo'lsa yaxshi edi. Yaxshi ham bugun menga aytayotgan gaplaringni radio eshitmayapti. Agar eshitsa bormi? Onasi qanchalar makkora, xudbin ekanini radio bilishini istayman. Saru, onam haqida yana bir yomon so'z aytsang, qattiq pushaymon bo'lasan. Raju, onangiz aslida qandayligini bilmaysiz. Sizni maktabda o'qitmadi. O'z manfaati yo'lida sizdan foydalanish uchun sizni sodda, omma yigit qilib tarbiyaladi. Onangiz qalbida sizga nisbatan zig'ircha ham mehr yo'q. U sizni emas, boyligingizni yaxshi ko'radi. Unga siz emas, boyligingiz kerak, Raju. Siz ezozlaydigan ayol ona emas, jodugar. Nima deding? Bu so'zlaring uchun ta'ziringni beraman. Joningni sug'urib olaman. Onamni jodugar deyishga qanday hadding sig'di? Onamni jodugar deyishmi? Mehribon oqila onamni ya! Men uchun qo'yib yubor. Onamni! Ko'rdingmi? Onamni saxovatliligini. Sen uni haqorat qilding. U esa seni o'limdan saqlab qoldi. U bo'lmaganda omon qolmasding. Gaplarimni eslab qol. Agar bu uyda yashashni istasang, hoziroq onamni poyiga tiz cho'kib, undan uzr so'ra. Aks holda bu xonadonda senga joy yo'q. Haqiqat uchun jazolashadigan uyda qolishni o'zim ham istamayman. Buni qara, yasinga jon. Kelinning juda dono chiqdi-yu, hatto erning ham gapiga quloq solmadi-ya. Ana senga hinta ayoli. Bu xonadonga qadam qo'ygan kunimdan boshlab yolg'iz o'zim hukmronlik qilaman. Shu paytgacha buni hech kim
o'zgartira olmagan. Senga yo'l bo'lsin. Shuning uchun maslahatimni esingda tut. Bu yerda og'zingni faqat ovqatlanayotganingda ochishing mumkin. Yo'qsa hayoting do'zaxga aylanadi. Tushundingmi? Men ham nikohim haqqi ont ichaman. Bu xonadonda adolat o'rnatmagunimcha tinchimayman. Рачу. Ko'nglingizni ranjitib qo'ydim. Meni kechiring. Aslida men kechirim so'rashim zarur, Saru. O'zimni hayvon deb tutdim. Lekin nima qilay? Kimdir onam haqida yomon gapirsa, quyish qonimdan chiqib ketaman. Biror gaping bo'lsa, faqat o'zimga ayt. Lekin onam haqida aslo yomon gapirma. O'tinib so'rayman. Bu nima? Nima bo'ldi? Senga qo'l ko'targanim uchun o'zimni jazoladim. Raju. Raju, meni kechiring. Meni bunchalar sevishingizni bilmasdim. Boshqa bunday qilmayman. Sizni tashlab ketmayman. Thank you.
दुख में भी दुख में भी साथ नहीं छोड़ूंगा। सुख में भी दुख में भी साथ नहीं छोड़ूंगा। अब तो कभी मैं तेरा हाथ नहीं छोड़ूंगा। दुनिया से क्या लेना तू मेरी मैं तेरा। दुनिया से क्या लेना मैं तेरी तू मेरा। दुनिया से क्या लेना मैं तेरी तू मेरा। कल्बम yaralangani yetmaganidek endi belimdan ham ayrilaman shekilli bo'ldi yoki ortildi pulni choz mana soqib 200 ming rupiya nima xayr. Hayır. 200 min rupiya. 200 min rupiya. Sohib, 200 minni daromad daftariga qo'shaymi? Ahmoq ombor yonib ketganligi sababli 200 ming zarar ko'rildi deb yoz. O'tgan yilda daladagi hosillar yonib kul bo'lgandi deysan. O'tgan oyda quduq ishdan chiqdi deb yoz. Bu ham yong'in chiqqanmi? Nima bo'pti? Singlim kelib qolmasin, tezroq bo'l. Pullarni yashir, tezroq, tezroq. Gullar tez-tez sug'orilmasa qurib ketadi. Pandu, erim ertayu kech mehnat qilsa-yu, hech kim qadriga yetmas ekanda, sizdan foyda bormi o'zi? Yaramas. Saru, bu nima qilganing? Pandu uyimizda ko'p yillardan beri xizmat qiladi. Nega unga qo'l ko'tarding? Undan so'rang-chi, dalada omborxonada yong'in qanday yuz beribdi? Quduq qanday ishdan chiqdi? Yong'in? 2 yildan beri nafaqat dalayu omborxonada, hech bir qishloqda yong'in chiqmagan. Hisobot daftarida yong'in deb yozilgan. Yong'in sabab bir necha yuz ming rupiya zarar ko'rilgan deb yozilgan. Bir necha yuz ming rupiyalik zarar? Hisobotni kim olib boradi? Munimji, taqvimimni o'qishi bu haftada meni nimalar kutayotgan ekan? Taqvimingizga ko'ra Mars sayyorasi nomaqbul joyda turibdi. Munimji! Labay xo'jayin! Hisobot kitobida nima yozilgan? O'qing-chi. Bug'doy, omborxona. Kimga qarayapsiz? Nima deb yozilganini o'qing. Tezroq. Bug'doy saqlanadigan omborxonada chiqqan yong'in sabab 200 ming rupiya zarar ko'rilgan. Ko'zoynagingni almashtirishing kerak ekan. Daftarga sotilgan bug'doydan 200 ming rupiya foyda ko'rilgan deb yozilgan. Nega ziyon deysan, ishoqmas? Tog'a, ayyorlik qilmay qo'ya qoling. Rafiqam o'qimishli. U menga hammasini o'qib berdi. Munimji, rostini ayting. Omborxonada yong'in bo'lganmidi? Bu haliga rostini gapirmaysiz, shundaymi? Pandu! Qamchim qani? Qamchining o'zi ish bermaydi. Mana miltiqni oling. U haqiqiy o'qlar bilan o'qlangan. O'q ichkariga, haqiqat tashqariga. Oting! Rostini gapiring, Munimji. Hisobot daftariga soxta yozuvlarni yozib qancha pul ishladingiz? Xo'jayin, pul ishlaganim yo'q. Hammasi dudiramning ishi. Tog'a! Tog'a! Qo'yib yuboringlar meni. Qo'yib yuboring. Qochib ko'rinmang. Tog'a! Yo'qsa seni quturgan ko'ppakdek otib tashlayman. Yakkay yolg'iz tog'ingman axir, otma meni. Bas yetar tog'a. O'g'irlangan pullaringizni qayerga berkitgansiz, gapiring. Bu yerda nima bo'lyapti? Senga jon, meni qutqar, meni qutqar. Arzimas xato uchun otishi shartmi axir? Akangiz bo'lgani uchun unga foyda va zararlarni hisoblab berishni topshirgandim. U esa ishonchimizdan foydalanib, bizga katta ziyon yetkazibdi. Meni kechiringlar. Xatoyimni tan olaman. Bir gal meni kechiringlar. Kechir. Turing. Uni kechir o'g'lim, bo'lgan ish bo'libdi. Meni kechiringlar. Mayloya, gapingizni ikki qilmayman. Kechiraman. Siz nimalar deyapsiz? U nafaqat sizni, hattoki muhtarama onangizni ham aldagan. Nahotki uni kechirsangiz. To'g'ri. Oyi, juda ishonuvchansiz. Shuning uchun ham sizni hamma aldayveradi. Bunday nomardni kechirib bo'lmaydi. Gapiring tog'a, o'g'irlangan pullarni qayerga yashirdingiz? Gapirmasangiz otib tashlayman. İlan, ilan, ilan. İlan? İlan. Qolimdan ilon chiqibdimi? Korpani joyiga qo'y. İlan, ilan. Korpani bermayman, joyiga qo'y. Nega shovqin solyapsiz? İlan korpaga kirganmish, ahmoq. Arqonni ilon deb o'ylayapti Galvars. Korpani ichida ilon bo'lmasa, nega meni jinnixonaga jo'natding? Esini yegan tentak, gapiga quloq solmang. Pandu. Korpani olib chiq.
Yo, ilon chiqadi, qoching. Tinch qo'y, Raju. O'g'lim, tan olaman, ko'rpada ilon bor, ammo qo'lga o'rgatilgan. Yaxshi ko'rgan ilonimni mana 15 yildirki shu ko'rpada saqlayman. Gapimga ishonaver, u zaharli emas, qo'lga o'rgatilgan, qo'lga. Juda ham yaxshi ilon. Qani turing-chi? Nima? Turing. Menga ishonmayapsizmi? Meni hurmat qilmaysan, sevimli ilonimni ham qadriga yetmaysan. Bu yerda bir soniya ham qolmayman, ketaman. Sevimli ilonimni ham o'zim bilan olib ketaman. Olislarga ketamiz. Qani yur ilonim, bu yerda ortiq yasholmaymiz. Shoshmang, men ham ketaman. Shoshmang. Pandu, ko'rpani ol. Ko'rpani bermayman, aslo bermayman. Ko'rpani bering. Yo'q, bermayman. Ko'rpani bermasangiz, bermayman. Peshonangizdan dard ochib qo'yaman. İlanım, sevimli ilanım, o beni atıp taşlaydı. İlanım, ilanım. Bunday razillikka qodirligingiz hayolimga ham kelmagandi. Umrbod qamoq jazosiga mahkum qilinsangiz ham, bu sizga kamlik qiladi. Bilib qo'ying, tog'ajon, bugundan boshlab siz xo'jayin emas, xizmatkorsiz. Dalada ishlaysiz. Shu sizga berilgan jazo bo'ladi. Dalada ishlamayman. Kim bo'ling? Dalada ishlayman, faqat bitta iltimosim bor. Qanday? Rafiqam meni sherigim. U ham jinoyat qilgan, demak, u ham dalada ishlashi zarur. Mayli, roziman. Shunaqami hali, a? Er xotin qo'shoqiz deyishadi. Hamma pullar shu yerda. Ularni oyimga bering. Nima qilyapsiz? Aqlingizni ishlatsangiz-chi? Pulni oyimga berib, uni hayotini xavf ostida qoldirmoqchimisiz? Xavf? Nega? Juda sodda sizda. Oyimni boyliklarini yostiq ostida saqlaydigan odati bor. Kechasi tog'amni fikri buzilib, tosh bilan oyimni boshini yorib, pullarni o'g'irlab ketsa nima bo'ladi? To'g'ri. Pulni Saruga bering. Menga? Yana kimga beramiz? Yo'q. Xavfli ish bilan o'zing shug'ullan. Hamayla. Nima desangiz shu. Agar xatarli ishni menga topshirish to'g'ri deb hisoblasangiz, roziman. Umuman olganda oyim uchun har qanday ishga tayyorman. To'g'rimi, oyi? Tabriklayman. Yaxshi yurish qilding. Yaxshi o'ynayapsan. Sizdan o'rganyapman. Esingda tut, men tajribali o'yinchiman. Shu paytgacha hech kim menga teng kelolmagan. Shu paytgacha o'quvsiz o'yinchilar bilan o'ynagansiz-da. Mendek mohir o'yinchi bilan o'ynash baxtiga hali muyassar bo'lmagansiz. Keyingi yurishlaringiz haqida o'ylang. Qanchalar xavfli o'yinni boshlaganingni tasavvur ham qilolmaysan. Xavf-xatar bo'lmasa, o'yin zavq bermaydi. Sizdek tajribali o'yinchi bilan o'ynash har kimga ham nasib qilavermaydi. To'g'rimi? O'yinga qiziqib ketgan ko'rinasan. Yaxshi. Ertaga soat 12 gacha pullarni o'zing menga qaytarib berasan. Bu men uchun or-nomus masalasi. Xonim, sizga telegramma. Kimdan kelibdi qizim? Ramishni kollejdan haydashibdi. Endi qanday shifokor bo'ladi? Nima qilyapsan, kelin, shoshma. Gapimni eshit, ketma. Bu uyda bir kun ham qololmayman. Dadamning boyligi o'ziga yetarli. Erim uchun nima so'rasam muhayyo qiladi. Ketaman. Yo'q, kelin, ketma. Gap xonadonimiz obro'si haqida. O'tinaman. Oyi, nimalar bo'lyapti? Hammasini o'zim tushuntiraman. Erim shifokorlikka o'qidi. Shaharda shaxsiy klinikasini ochmoqchi. Shuning uchun oyingizdan 600 ming rupiya so'ragandim. Bilasizmi, menga nima dedi? Boylik Rajuga tegishli, uni har kimga tarqatish mumkin emas, dedi. Shundaymi? Meros akamning nomida, u yagona merosxo'r. Men esa uni o'gay ukasiman, xolos. Nimalar deyapsan, kichkintoy? Oyim bu gapni o'ylamay gapirgan. Unday dema. O'z klinikangni ochmoqchimisan? Qancha pul kerak bo'lsa ayt. O'zim beraman. Qani gapir, qancha kerak? 600 ming rupiya. Yaxshi. Saru. Nima? Kecha senga bergan pullarni tez olib chiq. Xo'p. Aka, klinika ishga tushib ketgach, hammasini foiz bilan qaytaraman. Nima? Nima deding? Esing joydami? Axir bu pullar hammamizniki-ku.
Mana. Yo'q, pulni Rameshga ber. Aka, pullarni onamizning qo'lidan oq fotihalar bilan birga olmoqchiman. Juda soz. Saru, pulni oyimga ber. Xo'p. Bir daqiqa. Aka, soat necha bo'ldi? 2 soniya kam 12. Bera qol, kelin. Senglim g'olib chiqdi. Menga qarang. Men ham o'z fikrimni bildirsam maylimi? Shaharda klinika ochgandan ko'ra, shu yerda onamizning nomidan muhtojlar uchun kasalxona ochganimiz yaxshi emasmi? Nima deysiz? Naqadar ajoyib. Onamizning nomiga qo'yilgan muhtojlar uchun kasalxona. Xuddi shunday bo'ladi. Diqqat, diqqat. Aka-ukalar va opa-singillar. Bugun qishloqimizda muhtojlar uchun kasalxonaning qurilishi boshlanadi. Ushbu ulug' ishga oliy himmat, marhamatli qaynonamning shaxsan o'zi bosh-qosh bo'ladi. Shu sababli kasalxona uning muqaddas ismi bilan nomlanadi. Olqishlaringiz azizlar, olqishlaringiz. Bering. Ikkinchi gulchambar esa bizni davolaydigan qadrli shifokorimiz uchun. Qaynim 5 yil boshini ko'tarmay shifokor bo'lish uchun ta'lim oldi. Kerakli diplomlarni olgach, sizlarni dardlardan xalos etish uchun uyiga qaytib keldi. Marhamat. Olqishlaringiz azizlar. Olqishlaringiz. Kelinoyi, gulchambar shart emas. Bu birinchi gulchambaringiz ukajon. Hali ko'p gulchambarlar olasiz. Bu nima deganingiz? Hali ko'p ezgu ishlar qilasiz, qaynajon. Bas qiling. Unga gulchambar taqishni ko'ryapsanmi? Ha. Kecha ibodatxonaga borganimda echkilarni ham qurbonlikka so'yishdan oldin xuddi shunday gulchambarlar bilan yasatishganini ko'rdim. Negadir bu menga sira yoqmayapti. Biror korxol bo'lmasa edi. Inspektor soxtmi? Ko'rdingmi? Oyimni qanchalar hurmat qilishadi. Kasalxonani qurishni boshlamasimizdan inspektor davolanish uchun keldi. Keling, keling janob inspektor. Shirinliklardan tatib ko'ring. Qani, oling. Bu yerga shirinlik yeyish uchun emas, ish yuzasidan kelgandim. Qanday ish ekan? Shunchaki tekshiruv. Ukangizning tibbiy ta'lim olganligi haqida diplomini ko'rmoqchiman. Shunday. Diplomni ko'rmoqchimisiz? Hazillashyapsizmi janob inspektor? Yo, ukamni kamsitmoqchimisiz? Men burchimni ado etyapman xolos. Ukangizga ayting, diplomini yaxshilikcha ko'rsatsin. Ko'raman u ketaman. Ukamga ishonmayapsizmi? Ukamga ya? Menga qarang. Gapirishdan foyda yo'q. Qaynimga ayting, diplomini ko'rsatsin. Ko'rishsin-da kechishsin. Gaping to'g'ri, Saru. Ramesh, diplomini ko'rsat. Janob inspektor, bir daqiqaga mumkinmi? Iltimos. Janob inspektor, qancha pul so'rsangiz beraman, faqat hozir tinchgina keting. Nima deding? Inspektor sohib, nima qilyapsiz? Ukamni qo'yib yuboring. Qo'lingizni torting. Ukam tovlamachi emas. Ukangiz qallob va firibgar bo'lgani uchun shunday munosabatga loyiq. U menga pora berishga urindi. Ukangizning hech qanday diplomi yo'q. U shifokor ham emas. Qanaqasiga janob inspektor? Ukam shahardan bir quti diplom olib kelgandi-ku. Ular diplom emas. Bunday keraksiz qog'ozlarni 2 rupiyadan sotishadi. Ukam yuzimizni yerga qaratdi. Oyimni orzu umidlarini barbod qildi. Diplomi bo'lmay turib shifokorlikka da'vo qilgani uchun uni hibsga olaman. Unday qilmang janob inspektor. O'tiraman, hibsga olmang. Oilamiz obro'siga putur yetadi. Oyim odamlarning yuziga qanday qaraydi? Tiz cho'kib so'rayman inspektor. Oyim haqqi, ukamga rahim qiling. Unga rahmingiz kelsin. Mayli bugun unga ogohlantirish, lekin yana bir marta mana shunday noma'qulchilik qilsa, oqibati juda ham yomon bo'ladi. Katta rahmat janob inspektor. Katta rahmat. Yaramas, yolg'onchi. Oyim nishonchini shu tariqa qo'qladingmi? Qishloqdagilar ustimizdan kulyapti-ku. Kerakmas, o'g'lim. Ablah, hamma uni mazax qilyapti. Bir umr uni aldab kelding. Shifokorlik diplomini oldim deganding. Qo'ying, oyijon. Qaynimni siz ham kaltaklasangiz, bechorani ahvoli nima bo'ladi? Unga rahmingiz kelsin. Qo'yvor qulim. Yo'q, oyijon. Jahlingiz chiqmasin. Uni urmang. Qo'yvor. Ishla. Bugundan boshlab uyda qorayni ham ko'rmay.
Boshqa dehqonlar singari dalada mehnat qilasan. Qani yo'qol. Daf bo'l. Ket bu yerdan. Bor. Raja o'g'lim. Rameshga bergan pullaringni nima qilamiz? Saroga bering. Kelin, kuchli raqib bilan o'ynalgan shaxmat o'yini o'zgacha zavq bag'ishlaydi, to'g'rimi? Ha, babuji. Kecha piyodani urishganda bugun fil ham o'yindan chiqdi. Senga jon, yana qancha ishlatasiz, pochcha jon? Madorim qolmadi, ozgina dam olaylik. Ey, dam olaylik deyapman, charchadim axir. Voy. Turlaring. Qani? Meni bu yerga nega olib kelding? Shaharda yashab yurgandim, oyimni sog'indim. Men ham dadamni sog'indim. Ovqat tayyor, tushlik qilishga kelinglar. Ovqat! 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 Ovqat keltirishdi, xayriyat. Ovqat mazali ovqat. Hammaga yoqimli ishtaha. Voy! Bu nima qilganing, kelin? Ovqatimiz. Bu ovqat siz uchun emas, Pando. Labay? Mana sizning ovqatingiz. Olinglar. Bu. Ertalabdan eshakdek ishlab qurg'un non piyoz yeymizmi? Yo'q, bunday ovqatni yemaymiz. Yo'q, yemaymiz. Mayli, yemanglar. Juda yaxshi. Bu ovqatni Tomiga beraman. Tomi, kela qol. Qani, ye qol. Sizdan ko'ra shu itning omadi bor ekan, chunki endi ovqat ertaga tushlikda keladi. Ertaga tushlikda, ya'ni 24 soat keyin. Yo'q. Shurimiz qursin. Ovqatimizni itdan tortib olamiz. To'xta, to'xta, to'xta deyapman. Piyoda ham ketdi, fil ham ketdi. Faqat malika qoldi. Malikani qo'lga olsak, mod bo'ladi. Pandu. Pandu. Kel qol. Pandu. Qayoqqa ketdi? Qayerdasan? Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboring. Qo'limizdan osonlikcha chiqib keta olmaysan, malika. Qana, mahkamroq ushlanglar. Tashvishlanmang, babuji. Qo'limizdan chiqib keta olmaydi. Qo'yib yubor. Saru, oyni nega ushlab turibsizlar? O'g'lim, ular. Jon, oyjon, boshingiz nega qonadi? Yoting, oyi, qilib sizga gapirish mumkin emas. O'zim gapirib beraman. Oyim zinadan tushayotganida bosh aylanib ketib yiqildi. Boshilat edi. Qon bosimi oshganda shunday bo'ladi. Qon bosimi oshgan? Ha, o'g'lim. Odatda semirib ketish oqibatida qon bosimi shunday ortadi. Yo'q, o'g'lim. Sog'lom joyida. Unday demang. Dugonamni oysa ham shunday bo'lgandi. O'z vaqtida chora ko'rishmagani uchun miyasiga qon qo'yilgandi. Bechora rosa azob chekdi va olamdan o'tdi. Saro to'g'ri gapiryapti, oyi. Salomatligingiz men uchun muhim. Yoting. Shifokorni olib kelaman. Shoshmang. Nima? Sizningcha biz oyimizga qayg'urmaymizmi? Shifokorni allaqachon chaqirganman. Hozir kelib qoladi. Ana, janob doktor ham keldi. Barcha kasalliklar bo'yicha tajribali shifokorman. Bezgak, sil, fors bezgagi. Keling, janob doktor. Ko'ring-chi, unga nima qilibdi? Nima bo'libdi? Janob doktor, bemor emas, mana yotibdi. Ha, bemor yotibdi. Bemor xonim. Xudoyim, katta muammo. Ishlar chatoq. Unga bambukdan yasalgan zambil, oq choyshab va dafn marosimi uchun o'tin tayyorlang. Xo'pmi? O'tin ko'proq bo'lishi kerak. Uni yondiramiz hali. Nimalar deyapsiz, doktor? Ishlar chatoq. Unda dorilar emas, duolar kerak. Duolar, duolar. Bu nima deganingiz? Uni tekshirib ko'rmasdan nega bunday xulosaga keldingiz? Ko'raman. Albatta ko'raman. Ko'rib qo'yaman. Singiljon, nima bo'ldi? Bo'ldi. Nega shovqin ko'taryapsiz? Bular kim o'zi? To'g'ri qarang, oyimning mazasi qochdi. Tinchlik saqlansin, vaqt juda oz. Davolashni boshlash lozim. Ushlang, ushlab turing. Ushlang. Ushlang deyaman sizga. Do
Doktor karang yerim genime boldu. Tutkanağı tutuyordu. Hamas cahide. Namasa cahide. Bir dakika, hiç nime bolganı yok. Bakırışlı baskıl senkisi. Tok uçurdu. Mene kayık koyge saldın. Acab. Bosh miya ichki kuchlanishi 440 volt. Bu ayol miyasini haddan tashqari ko'p ishlatar ekan. O'ta xavfli, juda xatarli. Buni davolash mumkinmi? Buni davolash mumkinmi, janob doktor? Bor albatta. Unga nim daraxti barglaridan damlama berish kerak. Nim daraxti? Unga ichiring. Yo'q, Raju, buni ichmayman. Iching, oyi, yengil tortasiz. Iching, oyi. Juda achchiq, icholmayman. Men uchun, oyijon. Ichingiz kerak, oyijon. Icholmayman. Yo'q. Iltimos, oyijon. Raju uchun iching. Janob doktor. Oyim endi tuzalib ketadilarmi? Albatta tuzaladi. Unga dori berdim. Endi ukol qilish zarur. Hech ham og'rimaydi. Hozir yaxshilab. Janob doktor, ignasi buncha katta. Ha, foydasi ham katta bo'ladi-da. Bir marta xuddi shunday ukolni eshakka qilgandim. Otlar poygasida birinchi o'rinni oldi. Kerak emas, ukol qilmang. Yo'q. Darrov yengil tortasiz. Oyoq qo'llarini ushlab turinglar. Shu bilan tuzalib ketasiz. Raju, o'g'lim, yo'q. Ana. Bo'ldi. Qo'ldan kelgancha yordam ko'rsatdim. Bemor ko'proq dam olishi lozim. Hech nima yemasin, ichmasin, joyidan turmasin. Nimalar deyapsiz, janob doktor? Barcha uy ro'zg'or ishlari uni zimmasida-ku. Seyfni bir kunda 100 marta ochib yopadi. Bunday og'ir yukni kim ham o'z bo'yniga olardi? Voy. Xonadonimizda yoshgina kelin bor-ku. Nimalar deyapsan? Men o'qimishli ayolman. Ro'zg'or ishlari bilan o'rlashishni istamayman. Seningcha ziyoli ayollarning ro'zg'or bilan ishi yo'qmi? Kalitlarni qabul qilishingga to'g'ri keladi. Lekin pekani yo'q. Oyi, kalitlarni bering. Kalitlarni bering, oyi. Bu ishni uddalay olmaydi, o'g'lim. Ko'ramiz. Bering. Raju. Bugundan boshlab uy ro'zg'or ishlarini oqilona yuritish seni zimmangda. Kalitlarni ol. Kalitlarni olmayman. Ol, deyapman. Qaynonasiga yordam berish kelinni burchi qizim. Kalitlarni ol. Mayli. So'zingizni ikki qilmayman. Olaman. Kalit ham qo'ldan ketdi. Saru, senga nima qildi? Ey xudoyim, xonadonimizga ko'z tekkan. Janob doktor, uni ham ko'rib qo'ying. Kerak emas. Menga nima bo'lganini o'zim bilaman. Ayta qolimda, nima bo'ldi? Gap shundaki. Nima deykan, gapir. Yaqinda ota bo'lasiz. Yaxshi, lekin nima? Nima? Ota bo'lamanmi? Ha. Saru, men ota bo'lamanmi? Oyi. Oyi, ota bo'lar ekanman. Siz buva bo'lasiz, oyi. Dada, ota bo'laman. Ota bo'laman. Pandu! La bay qo'ya yana. Dalaga ketgandi. Kerak bo'lsa chaqiraman. Panduga ayt, qaynotamni uyga borib xushxabarni yetkazsin. Tushundingmi? Tezroq borsin. Xo'p, xo'jayin. Saru. Saru. Nima qilyapsan? Unga nima bo'ldi, janob doktor? Voy voy, ey, voy voy. U nima qilyapti? Nima bo'lgan o'zi unga? Senga nima bo'ldi? Xotinimga nima qildi? Dori ta'sir qilishini boshladi chog'i. 2-3 kunda o'tib ketadi. Janob doktor, azizam. Oy, doktor, qani u? Azizam. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Yoqilg'in asosi va uzatkich ishdan chiqibdi. Ehtiyot qismlarini kim olib keladi, babuji? Mayli, shaharga tushib ehtiyot qismlar olib kelaman. Champa. Labbay, babuji. Uydagilarga ertaga ertalab kelishimizni aytib qo'y. Xo'p, bo'ladi. Qana, yura qol. Mayli, men bora qolay. Kech bo'ldi. Ha, yana kelarman. Bularni sizga olib keldim.
Saroga esa zafaron. Shafaron nima uchun? Qariyalar, homilador ayol zafaron qo'shilgan sut ichsa, farzandi chiroyli bo'ladi deyshadi. Shunday. Saroga ayting, har kun zafaronli suv ichsin. Mayli, salomat bo'linglar. Sut ichishni ham unutmasin. Mayli, xayr. Xayr, mazali xolva yemaganimga ham ancha bo'lganda, qay kunlarga qoldi-ya? Ozgina sabr qiling, aka. Nimalar deyapsan? Saru kelsa bizga xolva berarmidi? Yana qotgan non bilan suv ichib o'tiramiz. Avval gapimga quloq soling. Ramesh, o'g'lim. Labay oyi. Kalitni olginda, javonimdan zahar solingan idishni olib kel. Zaharni nima qilasan? Hayotimiz shunda ham zaharga aylangan bo'lsa, nima qilasan zaharni? Chora ko'rmasang bo'lmaydi degandingiz. Bu barcha muammolarni hal qiladi. Gapingni tushunmadim. Sabr kosam to'ldi. Bu uyda ikkimizdan bittamiz qolishimiz kerak. U yoki men. Juda to'g'ri. Shunga qaror qildingmi? Ortga chekinma. Faqat o'lim uni bizdan xalos eta oladi. Manoyi. Menga qarshi chiqishga jur'at etdi. Afsuski u ilon ekanimni bilmaydi. Ilonlar esa o'z bolalarini ham ayamaydilar. Seni va bolangni tirik qoldirar ekan mamma. Raji, o'g'lim. Labay oyi. Saruni onasi yo'q. Birinchi farzandini kutyapti. Shuning uchun unga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Bugun otasi kelganda unga zafaron tashlab ketdi. Zafaron ustiga qo'shib beringlar deb tayinladi. Foydasi nima ekan? Tug'ilajak bola chiroyli va sog'lom bo'lar ekan. Rostdanmi? Sutni unga o'zim olib beraman. Saru, qara senga nima keltirdim? Nima qilyapsan? Shu ahvolingda, ya? Tez pastga tush. Suratimni nega osib qo'yding? Kattaliginichi? Bu sir. Avval meni ko'taring, keyin aytaman. Marhamat. Bilasizmi? Aytishlaricha, homilador ayol kimga ko'p qarasa, bolasi o'shanga o'xshar ekan. Shunaqa. Rostdanmi? Ha. Shuning uchun suratingizni devorga osib qo'ydim. Chehrangiz doim ko'z oldimda bo'lishini istayman. Keyin jajji Raju dunyoga keladi. Bizning Raju. Sizga o'xshagan. Unda suratni olib tashlab, o'zingnikini osib qo'y. Nega ekan? Chunki birinchisi qiz bo'ladi. Kechamda avval o'g'il bo'ladi. Men esa qiz dedim. O'g'il bo'ladi. Qiz bo'ladi. Bu nima? Zafaron. Ha, aytganday. Sutxona. Qayerga ketyapsiz? Zafaronni dadang sen uchun tashlab ketibdi. Uni sutga qo'shib ichish kerak ekan. Shunda farzandimiz chiroyli va sog'lom tug'ilar ekan. Sut sovmasdan tezroq ichib ol. Qani, bo'la qol. Ey, shoshma. Yana ozgina qo'shaman. Bolamiz juda ham chiroyli bo'lsin. Bir yetadigan shafaronni bir martada ichirib yubormoqchimisiz? Tugasi yana keltiramiz. Ichaver. Sizni qo'lingizdan ichmoqchiman. Mayli, hozir azizam. Nima bo'ldi? Sutni qo'lingizdan birinchi marta ichaman. Tangridan oq fotiha olmoqchiman. Nima bo'ldi, Champa? Nega sutni ichmang deding? Chunki sutga qo'shilgan shafaronga zahar qo'shilgan. Shuning uchun ichmang dedim. Nima? Zahar? Ha, opa. Xonim shafaronga zahar qo'shayotganini o'zim ko'rdim. Yo. Bo'lishi mumkin emas. Xuddi shunday bo'ldi, opajon. Oilaviy baxtimni o'rtiga qo'yib ont ichaman. O'zim ko'rdim. Saru! Ibodating tugadimi, yo'qmi? Bo'lsang-chi, kela qo. Sut sovib qoladi. Ibodat qildingmi?
Mana. Oling. Tinchlikmi? Nima bo'ldi, Saro? Bu nima uchun? Boshqa birov qo'shgan zahardan emas. Erimni qo'lidan o'lim topishni istayman. Oling. Meni chopib tashlang. Nimalar deyapsan? Senga nima qildi? Siz sutga zafaron qo'shdingiz. Unga esa zahar aralashtirilgan ekan. Zahar? Nimalar deyapsan? Zafaronda zahar? Buni dadang olib keldi axir. Nima? U o'z qiziga zahar beradimi? Dadam shafaron keltirgan. Lekin onangiz unga zahar aralashtirgan. Oyim sutga zahar qo'shdimi? Esing joydami, Saru? Unday dema. Unday dema. Gunohga botasan. Iltimos. Gunohga men emas, oyingiz botadi. Gapimga ishonmasligingizni bilardim. Boltani olib meni qiyma-qiyma qilib tashlashingizni istayman. Saru! Onamni bunday qo'rqinchli jinoyatda ayblama. Onamga tuhmat qilma. Onam qotil. Shunday bo'lsa osmon ikkiga bo'linadi. Samodan oy va yulduzlar g'oyib bo'ladi. Yer o'z o'qidan chiqadi. Ammo hammasi o'z o'rnida turibdi, Saru. Bu esa gaplaring yolg'on ekanini isbotlaydi. Yolg'on gapiryapsan. Onamga tuhmat qilyapsan. Yolg'on gapiryapman? Agar yolg'on gapirgan bo'lsam, bo'lajak bolam o'lik tug'ilsin. Sen o'z gaplaringga ishonasan. Men ham onamga ishonaman. Demak, tekshirib ko'rishimiz lozim. Sutga zahar qo'shilganmi yo'qmi? Buning uchun oyimni ovora qilishimiz shart emas. Sutni o'zim ichib, zahar qo'shilmaganini isbotlayman. Qo'ydingiz. O'limingizga sababchi bo'lib qoldim. Sizni ichishingizni bilganimda o'zim ichardim. Nima qilib qo'ydingiz? Yuring, doktorga boramiz. Yura qoling, doktorga borishimiz kerak. Yuring, tezroq. Ey xudoyim. Qo'yib yubor. Istasang doktorga o'zing bor. Menga hech nima qilmaydi. Shu yerda qolaman. Xudoyim, nima qilsam ekan? Qayerga boray? Babuji. Zaharli ilon. Sizga zahar qo'shilganini ayting. Doktorga bormasa Raju o'ladi. Toshbag'ir ayol, tilingizni yutib yubordingizmi? Sizga zahar qo'shganingizni aytsangiz-chi? Nimaga jim turibsiz? Onamga ovozingni ko'tarma, yo'qsa seni o'ldiraman. Men doktorni chaqirib kelaman. Ko'rdingizmi, oyi? Sizga ishonmayapti. Doktorni chaqirgani ketdi. Mayli, chaqiraversin. Kim haqu, kim nohaqligini ko'ramiz. Meni o'z o'g'lingizdek yaxshi ko'rdingiz. U esa meni sizdek mo'tabar onaga qarshi qilib qo'yyapti. U sizni qotil dedi. Sutga zahar qo'shganmisiz? Dadam shafaron olib keldi. Oyingiz esa unga zahar qo'shgan. Oyi, bola dunyoga kelgach, birinchi aytadigan so'zi bu. Ona so'zidir. Katta bo'lgach, bola boshqa ko'p so'zlarni o'rganadi. Men esa hech nimani o'rganmadim, oyijon. Birgina ona so'zini bilaman. Ayting, oyi, nega bunday qildingiz? Quloq sol, Raju. Menga seni boyliging kerak. Hujjatga barmog'ingni bos desangiz kifoya edi. Ishoning, oy. Sizga barmog'imni ham kesib berardim. Agar istaganingizda boshimni ham olib poyingizga tashlardim. Nega bunday qildingiz, oyi? Ayting, oyijon. Nega bunday qildingiz? Oyi. Badbaxt o'g'lingizni so'nggi tilagi bor.
Uni albatta amalga oshiring. Ayol dafn gulxonasiga yaqinlashishi mumkin emas. Ammo siz albatta yoniga boring va jasadimni yoqishlaridan oldin chin yuragingizdan o'g'lim deng. Shunda ruhim taskin topadi. Menga bundan boshqa narsa kerak emas. Hech narsa kerak emas. Hech narsa, oyijon. Tashvishlanishga hojat yo'q. Eringni xonaga qamab qo'ydik. Kaliti esa bizda. Doktorni olib kelganing yaxshi bo'ldi. Bechora so'nggi nafasini olayotgan bo'lsa kerak. Balki hayotini saqlab qolishning iloji bo'lar, lekin avval kichik ishni ado etishing lozim. Vasiyatnomaga imzo qo'ysang bas. Tushunyapsanmi? Razil kimsalar. Bir umr rajoyimni qonini so'rib yashadinglar. Bugun esa uni o'limidan ham foydalanyapsizmi? Hayvonlar ham bunchalik shafqatsiz bo'lmaydi. Sizga boylik bo'lsa bas. Qani o'sha hujjat, bering, qo'l qo'ying. Ramesh. Hujjatlarga imzo qo'ymaysan. Eshikni och, kelin. Aqldan ozdingizmi, oyi? Meni tinch qo'y. O'g'ri bezorlarda ham vijdon bo'ladi. Hatto ular ham Xudodan qo'rqishadi. Biz-chi? Shunchalar past ketdikki, hatto bechora Rajuni o'ldirishdan ham to'ymadik. U esa bir umr Tangriga emas. Mendek munofiq ayolga sig'inib yashadi. Agar bugun uni qutqarib qolsak, balki gunohlarimiz af etilar. Balki yaratgan bizni kechirar. Agar u bugun o'lsa, biz nafaqat Rajuni, barcha onalarni o'ldirgan bo'lamiz. Ona so'zini tabarrukligini yo'qqa chiqaramiz. Men ona va uning qotili bo'laman. Tushunyapsanmi? Men bunga yo'l qo'ya olmayman. Yo'q. Nimalar deb ajrayapsan? Kutilmaganda Rajunga nisbatan ona muhabbati qayerdan uyg'onib qoldi? Bu boylik uchun 15 yil kurashdik. Endi uni osongina berib yuboramizmi? O'z o'g'ling haqida o'ylasang-chi. Rimma budini 14 yilga o'rmonga badarg'a qilishgan edi. Endi mendan Ramamni o'ldirishimni so'rayapsizmi? Ramesh, agar qalbingda onangga nisbatan zig'ircha hurmat, izzat bo'lsa, kalitni menga ber. Oldin vasiyatnomani menga bering. Shunda kalitni beraman. Quloq sol, o'g'lim. Saru. Saru. Hujjatlarni menga bering, oya. Yo'qsa onangga hurmating shu bo'ldimi? Barakalla. To'g'ri qilding, o'g'lim. Onangga yaxshi saboq berding. Seni ayblay olmayman, Ramesh. Men bu tarsakini senga bergan tarbiyam uchun oldim hozir. Bu harakating bilan mendek makkora ayol
Rajudek oliy janob o'g'lini emas. Sendiki razil o'g'lini dunyoga keltirishini isbot qilding. Meni o'ldirishing mumkin, lekin hujjatlarni ololmaysan o'g'lim. Mendan ololmaysan. Hujjatlarni yaxshilikcha bering, yoqsa kuch ishlatishimga to'g'ri keladi. Vaqtdan ozibdi Ramesh. Hujjatlarni tezroq ol. Hujjatlarni bering oyi. Bermayman. Raju! Raju! Boblading! Raju! O'g'lim! Raju! Raju! Meni qutqar! Raju! O'g'lim! Raju! Meni qutqar! Raju! O'g'lim! Meni qutqar! Oye! Raju! Oye! Raju! Dada, bu uyni tark etyapman. Bilaman, keksa ota-onamga g'amxo'rlik qilish farzandni burchi. Bunday baxt peshonamga yozilmagan ekan. Shuning uchun merosni onamning nomiga o'tkazdim. Oyimni ehtiyot qiling, dada. Yur, Saru. Nima qilyapsiz, oyi? Bilaman, o'g'lim. Katta xatoga yo'l qo'ydim. Meni istagancha jazolashing mumkin. Faqat onangni tashlab ketma. Ketma. Boyliklaring menga kerak emas. Hech nima kerak emas menga. Faqat o'g'lim Raju kerak. Faqat o'g'lim kerak, Raju. Ketma.
ketma Raju. Oyi. Oyi. Bola jonim. Film Yoshlar Teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.